O'zbekistonda rastamushka ochiladimi? O'zavtosanoat bunga izoh berdi. Assalomu alaykum. Elparvar News ning kechki dasturi kunning eng dolzarb yangiliklarini taqdim etishda davom etamiz. Andijonda o'qituvchilar tungacha maktabda olib qolinib, diskoteka uyushtirilmoqda. Ijtimoiy tarmoqlarda Andijonda o'qituvchilar yarim kechasigacha qolib, turli xil tadbirlarda qatnashishi talab qilinayotgani haqida xabar tarqaldi. Unga ko'ra, mahallalardagi uyushmagan yoshlarning vaqtini mazmunli o'tkazish maqsadida maktablarda kechasi diskoteka va boshqa turli xil tadbirlar tashkil qilinmoqda. Xalq ta'limi boshqarmasi axborot xizmatining ma'lum qilishicha, belgilangan tadbirlarni o'tkazilishida yoshlar yetakchilari, mahalla fuqarolar yig'ini raislari bilan o'zaro hamkorlikda namunali ish tashkil qilgan maktab rahbarlari boshqarma boshlig'i tomonidan faxriy yorliq hamda bir martalik pul mukofoti bilan taqdirlash yo'lga qo'yiladi. 2-fevral kuni ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent axborot texnologiyalari universiteti mas'ullarining xatosi tufayli 1-semestr yakuniy imtihonlaridan yiqilgan talabalar universitet hisobiga 300 million so'mdan ortiq pul to'lashi mumkinligi haqida xabarlar tarqaldi. Ayni vaqtda ushbu voqelik e'tirozlarga sabab bo'lmoqda. Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha holat vazirlik tomonidan nazoratga olingan. Qayd etish kerak, Toshkent axborot texnologiyalari universitetida ta'lim kredit tizimiga o'tgan. Shuning uchun talabalar fanlardan yakuniy imtihonlarni qoniqarli topshira olmay, yiqilsa pulini to'lab qayta topshirishga ruxsat olishi lozim. Talabalarning murojaatida aytilishicha, universitetdagi tizim xatosi va savollarning haddan tashqari murakkabligi tufayli ko'plab talabalar yiqilgan. Bundan barcha talabalar norozi bo'lgan va Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi hamda axborot texnologiyalari va kommunikatsiya rivojlantirish vazirligiga yordam so'rab murojaat qilgan. Talabalarning qayd etishicha, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti mas'ullari ularning murojaatiga quloq solmagan. Rossiya Aeroflot kompaniyasining Sankt-Peterburgdan Samarqandga uchayotgan AFL 2870 reysi Qozog'istonga favqulodda qo'ndi. Bu haqda Uzbekistan Airports matbuot xizmati xabar berdi. Ma'lum qilinishicha, bortida 56 nafar yo'lovchi bo'lgan samolyot 3-fevral kuni mahalliy vaqt bilan soat 10:56 da Qozog'iston Qizilo'rda shahriga qo'ngan. Bunga yo'lovchilardan biri bo'lgan o'zbekistonlik ayol yuragida muammo paydo bo'lgani sabab tez tibbiy yordamga muhtojligi sabab bo'lgan. Samolyot qo'ngach ayol aerodromdan tez yordam mashinasida olib ketilgan va malakali tibbiy yordam ko'rsatish uchun tibbiy muassasaga yotqizilgan. Toshkent vaqti bilan soat 12:20 da esa 55 nafar yo'lovchi qolgan samolyot Samarqand aeroportiga kelib qo'ngan. Kecha 2-fevral kuni ijtimoiy tarmoqlarda avtomobillar uchun belgilangan bojxona to'lovlari rastamushka 50%gacha arzonlashishi haqida xabar tarqaldi. Unda avtomobil sanoatida kuzatilayotgan inqiroz sabab O'zavtosanoat hukumatga ushbu taklifni kiritgani aytilgan edi. Ushbu tashkilot matbuot xizmati rahbari bu bo'yicha hech qanday ma'lumot yo'qligini, agar biror yangilik bo'lsa, rasmiy axborot berishini ta'kidlagan. Demak, hozircha chetdan mashina olib kirishda to'lanadigan to'lovlar bekor bo'lgani yoki arzonlashgani yo'q, degan xulosaga kelsak bo'ladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha salomat bo'ling.